Xo'sh, assalomu alaykum. Davom etamiz. Navbatdagi adresimiz Bulung'ur Kildon. Ya'ni Samarqand Bulung'ur Kildonga bo'ldi. Yotoqxona to'plami olib kelganmiz. Mana bunday holatda klient xohishiga qarab uyga joylashtirib berdik. Xo'sh, endi boshlasak, mebelimiz materiali 100% rossiyskiy laminatdan qilingan. Rangida 20 xildan ziyod tanlov bor. 20 xildan ortiq rangida tanlov bor. Xo'sh, tremosi bitta eshikcha 3 ta tortmachali bo'lgan, mexanizmlari vakuumda. Razmeri 1.40, mana bu razmeri, balandligi 1.90. Mana bu yerda svitinligi bor. Mana bu orqa qismida. Hozir bu tomonda restka yo'q, klient o'zlari yo'q bo'lishadigan bo'lishdi. Xo'sh, shkafga o'tsak, shkafimiz razmeri balandligi 2.10, yonbosh razmeri 2.40. Razmerlar cheklanmagan, klient xohishiga qarab bemalol o'zgartirsa bo'ladi. Mana bu razmer. Ya'ni ichki holat kiyim sig'im razmeri 50 sm. Razmerda klient xohishiga qarab 60-70 ham qilib beramiz. Ruchkasiga e'tibor bersak, katta 1 metrli temirli ruchka ishlatilgan. Ichki holati mana bunday, razmeri uzunroq bo'lgan kiyimlar uchun mo'ljallangan. Mana bu tomon. Aytib o'tganimizdek, vakuumda eshiklar. Xo'p, oynalari charxlangan. O'rta qismi polkali bo'lgan. Mana bu qismi bilan narigi chetki qismi bir xil. Ichida bitta sipchasi bor. Xo'sh, divanga o'tsak, divan 2.10 ga 1.70 matras razmer. Hozirgi holati matras emas, ya'ni paralon. Mana biz stolchikning ustidagi 4 sm machaka bo'ladi. Xohlovchilar uchun matras qo'yamiz. $100 dan 850 minggacha farq qiladi. Xo'sh, mana bu bosh qismida rangida tanlov bor. 20 xildan ziyod pardamga yoki aboyga uyga tushunsa ham, uni ham bemalol o'zgartirsa bo'ladi. Mana bunday svitinligi bor. Ikkita tumbasi. Xo'sh, bizning adres Jizzax shahrining o'zida. Biz bilan bog'lanishib, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol bog'lanib, xohlasangiz o'sha ishlab chiqarish joyini o'ziga borib tanlab, bundan boshqa yana 20-30 xildan ziyod klient xohishiga qarab, razmeriga ham bemalol yasab bera olamiz, bemalol. Pastda nomer qoldiramiz, bog'lanib aloqaga chiqishingiz mumkin. Mebel, nima deydi? Olingandan keyin, dastavka qilingandan keyin, buyurtma qilingandan keyin 2-3 kun ichida dastavka qilib olib borib o'rnatib beriladi.